Bizning dunyoni boshqa olamga bog'lab turadigan portallar, darvozalar deb ataladi. Va bu darvozalar ortida yovuz ruhlar yashiringan zindonlar mavjud edi. Zindon ochildi. Ovchilar keladiganga o'xshaydi. Ha, zindon? Zindonlarda yovuz ruhlarni ovlaydigan uyg'ongan mavjudotlar, ovchilar deb ataladi. Mening ismim Sung Jinvu. Men ovchiman. Men bugun qo'limdan kelganini qilaman. Eng oson zindonlarda ham hayotimni o'rtaga qo'yaman. Chunki men darajali ovchiman. Yana jarohat oldingmi? Butun insoniyatning eng kuchsiz ovchisi. Oyimni kasalxona to'lovlarini to'lashim kerak. Men ovchi bo'lishni to'xtata olmayman. Ammo darajali zindonda eng xavfli sinov yashiringan edi. Qo'sh zindon. Jinusin, oxirida o'limdan qocha olmadim. So'nggi nafasimda men qo'rqinchli ovozda baqirdim va aynan o'sha vaqt men kasalxonada uyg'ondim. Hamda nima bu? O'sha kundan beri menda yangi qobiliyat bor. Menga faqat men ko'ra oladigan topshiriq doskasi berilgan edi. Men topshiriqlarni bajarish orqali tajriba orttirardim. Maxluqlarni ovlardim va men kuchaydim. Ajoyib, asosiy ishni boshladik. Ding, daraja oshdi. Men juda kuchsiz edim va hozir S darajaliga aylandim. Ovchilarning eng kuchlisi. Hammasi hozir boshlandi. Davomi bor.